Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana bir bor Ismoilov. Sizlar uchun bir ajoyib xushxabarimiz bor. Ya'ni bu xushxabar DLSA akkauntlardagi noyob futbolchilarga qiziqadiganlar uchun juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Chunki men hozir vietnamlik do'stimiz, o'sha DLSA o'ynaydigan do'stimizdan akkaunt oldi sotisini, kelishuvini yo'lga qo'ydim. Shu paytgacha mendan eski futbolchilari bor akkauntlarni so'rab, ko'p obunachilarimiz murojaat qilishar edi va ularga doimo yo'q javobi berilgan albatta, chunki bizda uncha noyob futbolchilari bor akkauntlar kam O'zbekistonda, lekin bu vietnamlik do'stimiz va vietnamliklarda bunday akkauntlar juda ko'p ekan va vietnamlik do'stimiz bilan inglizchani biroz bilgan sababli va aqlni ham biroz ishlatib kelishuvni yo'lga qo'ydim savdolarni. To'g'ri, birinchi bo'lib pul tashlayapman unga, chunki ishonchli bola ekan, ham YouTube kanali bor, ishonsa bo'ladigan. Birinchi bo'lib bu xabarni kanalga tashlaganimda ko'pchilik menga ishonmagan ham edi. Qanday qilib vietnamliklarga ishonib akkaunt olish mumkin, u aldab ketishi mumkin yo boshqa narsa bo'lishi mumkin degan narsalar ham bo'lgan. Lekin mana ko'rib turibsizki, bu o'zini sayti ham bor ekan vietnamlikni. Shu saytlar orqali va YouTube kanal orqali ancha mashhur va to'g'ri biznes ishini qilar ekan. Va mana uni tanga olmos yig'ib berish xizmatlari ham mavjud ekan. Arzon, yaxshi. Hop, va bu yerda uning akkauntlari saytda sotilar ekan, reklama qilinib. To'g'ri, akkauntlar biroz qimmatdek tuyulishi mumkin, lekin futbolchilarga qiziqadiganlar uchun, shu eski futbolchilarga qiziqadiganlarga menimcha muammo bo'lmasa kerak. Va mana qaranglar, Bale va boshqa futbolchilar hali ham sariq, ya'ni full bo'lmagan holatda turibdi. Bular paytida futbolchilarni olib qo'ygan ekan va uncha ko'p darasi o'ynamaganga o'xshaydi. Va mana qaranglar, ularda akkauntlar juda ham ko'p. Eski futbolchilar mana yig'ilgan, bar Ronaldo 98, Messi 99 akkauntlar. Aynan vietnamliklarda ekan. Azarni ham yaxshi mana kuchaytiribdi. Ronaldo, Messi bo'laveradi. Narxi endi dollarda hisoblanyapti, chunki dollar asosiy butun davlatlar aro pul birligi hisoblanadi. 92 dan ekan. Mana bunaqa kuchaytirishlar juda ham kam holatlarda bo'lib turadi va men shu paytgacha ko'rmagan edim bu vietnamliklardan boshqasida. Ular mana akkauntdagi holatlarni yozib ham qoldirayotgan bu akkauntdagi. Mana akkauntlarni ko'rib turibsizki, narxlar yomon emas bir tomonda o'ylab qaralsa. Mendan ko'pchilik so'raydigan bir ma'lumot, sana DLSA'da bo'lganmi va mana bo'lgan ekan DLSA'da 2020-yilda DLSA 20'da sana bo'lgan va Bavariyaga o'tib ketgandan keyin u germaniyalik futbolchi bo'lganligi uchun hozir DLSA'da yo'q. Agar DLSA'da paydo bo'lib qolsa ham menimcha 82 bas pastroq ko'rsatkichga ega bo'lsa kerak. Va bularda juda ham akkauntlarni turlaridan bor ekan, hali Messilarni full holatga keltirmayapti va Auer degan futbolchilarni mana qarang qanday kuchaytirgan bular. Hey. Azarlar ham hali ham sariq holatda, full bo'lmagan holatda turibdi. Va akkaunt haqida ma'lumotlar, Vietnam narxi va dollar narxi. Bu akkauntni narxini ko'ring, 11 dollar. Qani bir dona Liao bor xolos ekan bu akkauntda, lekin shuncha tanga olmoslar ham bor ekan. He, qanday qilib yiqqan deb o'ylaymiz. Endi vietnamliklar bilan qilayotgan savdolarimga qaytadigan bo'lsak, birinchi bo'lib u menga taklif qildiki, Rooney'li akkaunt va Cavani 82 bo'lgan akkaunt. Bu akkauntni o'zi olmoqchi edim, lekin sotilib ketgan ekan. So'ngra menga boshqa Rooney'li akkaunt topib berdi. Bu akkaunt, endi men ko'p yozdim u vietnamlik do'stimizga, shu Rooney'li akkaunt menga kerak deb. Bu akkaunt to'g'risini aytsam, men keyinroq o'qibman, bunga ham 5 dollar yoki 6 dollar pul
tasha bersam kerak deb o'yladim, lekin u menga gift, ya'ni sovg'a sifatida yuborgan ekan. Va men mana shuncha akkauntlarni u vyetnamlik do'stimizdan sotib oldim. O'zili, Saneli, alohida alohida bo'lgan akkauntlar. Vyetnamlik do'stimiz bu akkauntlarni 6 dollardan sotayotgan ekan. O'zili va Saneli akkaunti jami 12 dollarga tushadigan holatda edi. Men unga pul yuborayotganimda mendan komissiya haqqi ham biroz ko'proq ushlab qolinarkan, ya'ni 200 dollar yoki 204 dollar. Va keyinchalik bu akkauntlarni ham sotib oldik. Men ularga necha pul tashlashimdan qat'iy nazar, o'tkazishimdan qat'iy nazar, mendan komissiya haqi 2-4 dollar shunaqa atrofida bo'lar ekan. Shuning uchun ko'plab akkauntlar sotib olyapman, 50 dollar, 60 dollar pul jo'natib qo'yib, birin-ketin chiqib turgan akkauntlarni sotib olyapman. Mana qaranglar, Sane, Ozil, bari yulduzlar bor akkauntlarni sotib olmoqdamiz. Endi hozir bu akkauntlar to'g'risi baribir menda turmasa kerak, chunki obunachilar to'xtamay yozmoqda menga. Ushbu video ham asosan o'sha obunachilarimizga atalgan bo'ladi, u akkauntlar sotib olish boshqa narsalar haqida. Va mana ishonmayotganlar uchun mana tilasiga kirib ko'rsatib qo'yishim mumkin shu akkauntni. Xullas, mana olganman, hammasi haqqoniy, u vyetnamliklar aldamaydi, men ham to'g'ri pulini tashlab berib to'g'ri sotib olyapman. Va hozir ham menga yozmoqda, mana tepada ko'rinib turibdi, pul tushdi deyapti akkauntdan. Berish kerak edi. Bunday akkauntlarni o'ynatish ham juda qiziq bo'lsa kerak. Sane, Suarez 84 va boshqa o'zillari bor akkauntlarda futbol o'ynash qiziqroq bo'ladi. Masalan, hozir biz qimmat deb o'ylayotgan shu Sane, bir dona Sanesi bor yoki bir dona o'zili bor akkauntni olib turib, bitta aksiya kelgan sezon pas ochib chicha ko'proq o'ynalsa, dalasi 24 ga o'tganda juda ham qimmatroq narxga ketishi aniq, chunki bu shu paytgacha bo'layotgan narsalar bular. Bu dalasi yildan yilga eski futbolchilarni qadrlayveradi. Shuning uchun bunday noyob akkauntlarni biroz qimmatroq narxga sotib olsangiz ham achimasangiz bo'laveradi, chunki o'zi ko'rib turibsizki, bu akkauntlarni keyinchalik sotishda muammo bo'lmaydi. Va mening Telegram kanallarım ham mavjud va bu kanallarda ko'plab akkauntlar oldi sotisi juda ham hozirda rivojlangan, avjiga chiqqan desak ham bo'laveradi. Va mana meni birinchi Telegram kanalim Dreamliga Uzubi, admin creator Ismoilov 0714, shunisiga ham qarab hushyor bo'lasizlar. Meni nomimdan yolg'on o'sha tarqatib, boshqa narsalar tarqatib ish qiladiganlar ko'payib ketgan. Ikkinchi kanalim esa mana Dalasa YouTube. Bu YouTube'ga moslaganman. Ko'proq YouTube'dagi yangi videolarni shu kanalga ko'proq joylab boraman. Bu kanalda ham akkauntlar oldi sotisi reklamalari juda ham ko'p bo'ladi. Va mening yangi sotib olgan ko'proq nakrutkali kanalim ham bor. Bu kanalda ham endi akkauntlar ko'payib ketayotgani uchun reklamalari, bu kanalni ham sotib oldim va bu kanalga ham reklamalar ko'proq joylab boriladi. Va akkauntlar qanchalik ko'p sotilayotgani va sezon paslar qanchalik ko'p ochib berilib, donat qilinib berilayotganligi bu kanalda ham mavjud. Mening ismim, familiyam Ismoil Ilhomjon. Shu o'zimni o'z kartam bor, Ismoil Ilhomjon o'sha chiqadi. Mening Telegram akkauntimga o'xshatib odamlarni aldayotganlar esa ularda o'sha karta raqam tashlaydi va ularning karta raqamlarida ism familiyalari juda boshqa odamlar, Sharofat yo boshqa, Temur shunaqa odamlar ism familiyalari chiqadi. Shuning uchun yaxshilab ko'rib aldanib qolmanglar ularga va akkaunt sotib olayotganingizda, masalan, pul yuborayotganingizda ism familiya ko'rinsa, boshqa ism familiyaga pul yuborgan bo'lsangiz, uni 102 qilibmi, ichki ishlarga beribmi, hal qilsangiz bo'laveradi. Va mana meni lichkamga Telegram akkauntimga o'xshatib olganlar, yaxshilab e'tibor bersangiz, bularga Ismoil Loav deb shunaqa bir antiqa nomlar qo'yib, biroz o'xshatib olgan endi o'zlaricha. Va bu fake'larga aldanib qolganlar video chat orqali gaplashib savdo qilmagan bo'ladi. Shuning uchun ham juda ham aldanish
oddiy holatlarda bo'ladi. Shunday qilib, bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'zbeklardan ko'ra vietnamliklarga ko'proq ishonadigan zamonimizda sog'omon yurishingizni tilab qolaman. Rahmat hammaga, sog' bo'lasizlar.